Toshkentda universitet zamdekani talaba qizga zo'rlik ishlatib, derazadan itarib yuborgani aytildi. Xabar qilinishicha, universitetning 3-kurs talabasi Zulfiya mukofotiga tavsiyanoma olish maqsadida yoshlar ishlari bo'yicha dekan o'rinbosarining oldiga borgan va muassasa xodimi eshikni ichkaridan qulflab, chiroqni o'chirgan. Qiz shu payt yaqin do'stiga qo'ng'iroq qilib, tezroq yetib kelishini so'ragan. Ta'kidlanishicha, talaba xonadan chiqmoqchi bo'lganda, erkak uni divanga yotqizmoqchi bo'lgan. Qiz qarshilik ko'rsatgach, zam degan uni derazadan itarib yuborgan. Здравствуйте, меня зовут Камила Муштарипана, Рамас Каза. 18 числа со мной случилась беда. Я согласна, чтобы опубликовали в социальных сетях и мою историю, и то, что произошло со мной. Эта история произошла 18 числа, 18 октября 2021 года в педагогическом университете имени Низами, факультете профессиональное обучение. Lekin birovlarim juda ham ko'p, unga qaramasdan ichki ishlar organlari hali ham zam dekanni ushlashmadi. Hech kim hali hech narsa qilmadi, faqat zaybiyani kelishyapti, sledovniyani bo'yapti. Yaxshi ham yonimda turgan odamlarim o'ldirib qo'ygan kelishga. 10 minut qolganda men o'larkanman, chunki peshanam yorilgan edi i peshanamdan qon ichkariga kirib ketish ehtimoli juda ham katta edi. Yo'ldoshim Bog'abek 18-chi kuni menga man fikrnoma uchun kirganman va o'tda Bog'abek yonida odam o'tirgan edi. Kutib tur deb o'tirib kofe damla berdi-da. Kofe damla bo'yicha chiroq bilan eshikni qulflab, menga tegajonlik qilishni boshladi. Keyin eshikni yopishim aniqlamaydi, eshikni taqillatishni boshlashdi. Eshikni taqillatishni boshlashgandan keyin men baqirganim uchun hamma taqillatishni boshlagandan keyin men oyna tomonga qochganim uchun oyna ochib turdi va oynada meni olib o'tvordi. Chetimda har xil gaplar bo'pti. To'shda men o'zimga o'zim qasd qilganman, meni kimdir deb borgan, zinadan tushgan. Bo'lmagan gaplar. Men hech qachon o'zimni jonimga o'zim qasd qilishni xohlamayman, chunki mani hayotimda hamma narsa bor, juda ham xursand qizman, hamma biladi meni. Men suitsidga moyil emasman. Jon o'zimni jonim bunaqa qilmayman. Meni otib yuborishgan, bunaqa azob chekkandan ko'ra bilmayman, buni qilib yashab yurganim yaxshi edi. Хотел еще вот эту информацию распространить повсюду. Маша информация на хамайоге. Только член сурдом, чунки, чудям. Она следствие шла, сики на любор вот. И хар сафар манги кила манаки не уреш. Уна ушамастан. У чё-то хопки тут, вот ман сугем боса. Agar universitetga qizlar eshitib qolsa, iltimos meni topinglar. Meni nimalarimni qoldiraman xolasinglar. Chunki bunaqa odammi, odamga tezroq chora ko'rish kerak. Ta'lim muassasasida bunaqa odam ishlashini men xohlamayman, chunki meni onam necha kun yotayotgan bo'lsa, 3-chi kun yotishim bo'lsa, 3 kundan beri bolamni tupa tuzni qilib chiqarib yuborib, invalid qilib olib kelganman deb yig'lab uryaptilar. Onani yig'isini ko'rish bo'lmanimcha eng katta azob bo'lsa kerak.